Nargiza Zokirova yana rus matbuoti e'tibor markaziga tushdi. Bu safar u mualliflik huquqini buzganlikda va taqiqlangan qo'shiqlarni O'zbekistonda kuylaganlikda ayblanmoqda. Nargiza Zokirova 2014-2019 yillar oralig'ida rossiyalik mashhur prodyuser Maksim Fadeyev bilan ijodiy hamkorlik qilgan. Biroq 2019 yil avgustda Fadeyev o'zaro tushunmovchiliklar sabab Nargiza bilan shartnomani bir tomonlama bekor qildi va unga hamkorlik davrida yozilgan barcha qo'shiqlarni ijro etishni taqiqladi. Ammo Nargiza Zokirova O'zbekistondagi shaxsiy tadbirlar, to'ylarda mualliflik huquqi endi unga tegishli bo'lmagan taronalarni ijro etayotgani tasvirlangan video tasvirlar rossiyalik internet foydalanuvchilari va ommaviy axborot vositalari e'tiborini tortgan. Rossiya matbuotiga ko'ra, agarda Maksim Fadeyev yoki uning prodyuserlik markazi sudga murojaat qilgudek bo'lsa, Nargiza Zokirova mualliflik huquqini buzganlik uchun moddiy, hatto jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin. Shuningdek, rus jurnalistlari avgust oyida xonandaning homilador ekani haqida tarqalgan xabarlarni ham hype maqsadida tarqalgan fake xabar deb hisoblagan.